Estesting loyihasi o'quvchilarni xalqaro tadqiqotlarga tayyorlash maqsadida tashkil etilgan loyiha. Ushbu loyiha 2020-yil dekabr oyidan boshlanib, 8 oy davom etdi. Bu loyihada tajribali fan mutaxassislari, IT jamoasi, animator operatorlar, suxandonlar, tarjimon, muharrirlar faoliyat olib borishdi. PISA tadqiqotlari testlari o'zimizning amaliy kitobdagi darslikdagi topshiriqlardan nimasi bilan farq qiladi? Asosan PISA topshiriqlari o'quvchilarning amaliy ko'nikmalarini baholaydi. PISA topshiriqlari 4-chi sinf o'quvchilari uchun qiyinlik tug'dirmaydimi? Yo'q. 4-chi sinf o'quvchilari uchun ularning yoshlariga munosib bo'lgan matnlar tanlab olingan. По каким направлениям введены тесты в проект S-Testing? В проект S-Testing введены тесты по математической направленности, естественно, научной направленности и читательской направленности. Хочу обратить внимание учителей, учеников и родителей на то, что в 2022 году будет приоритетной математическая направленность. Biz bu platformaga ma'lumotlarni joylashtirganda 1000 dan ortiq topshiriqlarni joyladik. Bu topshiriqlar maktabda foydalanadigan odatiy testlardan farq qiladi. Bu yerda faqat variantli testlar emas, balki bir necha to'g'ri javoblarni belgilash talab etiladigan, o'quvchilar o'zini fikr mulohazasini kiritadigan ochiq ko'rinishdagi jadvalli va simulyatsion ko'rinishdagi topshiriqlar mavjud. S-Testing loyihasini O'zbekistonda joriy etilayotganidan va o'quvchilar orasiga olib kirilayotganidan juda ham xursand bo'ldim. Ochig'ini aytganda, mana shu loyihaga kirib kelganimda, ishlashni boshlaganimda jamoa juda ham yaxshi jamoa bilan, o'qituvchilar bilan birgalikda ishladik va S-Testing loyihasida o'zgacha bir yondashuvlarni, o'quvchilarni o'qitishda, ularni dunyoqarashini o'zgartirishda, fikr mulohazalarini yuritishda o'zgacha bir yo'nalishlarni, usullarni tatbiq etilayotgani, ochig'ini aytsam, meni quvontirdi. Bu istisno научный грамотности учащиеся также могут ознакомиться с видео, составленным по материалам PISA и заданиями, которые формируют у них и читательскую грамотность, и математическую грамотность, и, естественно, научную грамотность, и также креативное и критическое мышление. Было ходячее ожидание марафона года, возгорячая кинчилика рамбода, мы хлопали va ma'lum bir darajada o'zim uchun tajriba ham bo'ldi. To'g'risi bu loyiha bilan tanishish uchun kelganimda boshida o'ylaganim biroz qiyinchiliklar tug'dirsa kerak deb, chunki o'sha 40 dan ortiq odam bu loyihada faoliyat olib borgani uchun bevosita shu 40 ta odam deyarli har doimga aloqada bo'lib bu video darsliklarni tayyorlash kerak bo'lardi. Lekin ustozlarimizga katta rahmat. O'sha biz video animatorlarni ham qaysir qiyin paytlari qo'llab-quvvatlab, kerakli joylarda tushunib, har doim shu qo'llab-quvvatlagan uchun katta rahmat. Самое тяжелое было в этой работе это то, что там были ограничены сроки и нужно было сделать очень много роликов. Но при этом командная работа дает о себе знать, когда возникали вопросы, очень быстро все это решалось и оперативно делали. Qisqa muddat ichida mana shu loyihani amalga oshirdik. Albatta, bu loyihada qatnashgan barcha ishtirokchilarga, ya'ni animatorlarga, muharrirlarga, tarjimonlarga, menejerimizga kattakon rahmatlar aytaman. Albatta, bu yaratgan loyihalarimiz albatta qolib ketmaydi degan umiddaman. Aziz ustozlar, aziz o'quvchilar, aziz ota-onalar, mana shu loyihadan unumli foydalanamiz degan umiddamiz hamda xudo xolasa xalqaro tadqiqotlarda 2022-yilda yuqori natijalarga erishamiz degan umiddaman. S-Testing loyihasini texnik topshiriqi biz jamoaga yetib kelganida biz o'ylaganidek hali oldimizda juda ham ko'p qilinish kerak bo'lgan ishlar va juda ham ko'p o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Chunki rostdan ham bu loyihani yaratish uchun o'zimizda ham topshiriq turlarini o'rgandik, interfeyslarni o'rgandik va loyiha uchun unik, ya'ni o'zining klassik dizaynidan tashqari o'quvchilar uchun ularni ko'zlariga yoqadigan o'tkir ranglardan foydalanilmagan dizayn yechimini ham taklif qildik. Juda ham ko'p strukturalar bo'yicha ishladik. Savollar juda ham dinamik edi. Ya'ni ularni umumiy qonuniyatga keltirish uchun o'rganib chiqdik har bittasini. Va o'qituvchilarimiz uchun alohida ularni test qo'shishlari, o'zlarini fikrlarini, o'zlarini tasavvurlarini testga tushirishlari uchun qulayroq bo'lgan interfeys yaratishga harakat qildik. Va albatta, o'quvchilarimiz O'zbekiston reytingini teparoqqa ko'tarsa, bizga shu loyihaga o'zimizni kichkina bo'lsa ham hissamizni qo'shganimizdan juda ham xursand bo'lgan bo'lar edik. Hurmatli prezidentimiz, xalq ta'limi tizimi oldiga bir qator
ustuvor vazifalarni belgilab berganlarni. Shulardan bittasi mamlakatimizdagi xalq ta'limi tizimi ta'lim sifatini xalqaro standartlar asosida baholashga qaratilgan. Bu loyihani imkon qadar biz harakat qildik xalqaro standartlarga mos ravishda yaratishga. Ya'niki, ayrim jihatlarida ilmiy yondashildi. Ayrim jihatlarida o'sha mutaxassislarimiz dasturlash bo'yicha o'zlarini mahoratlarini ko'rsatishga harakat qilishdi. Endi nega aynan S-testing deb nomlandi bu loyiha? Bu loyihani S-testing deb nomlanishiga asosiy sabab bu ham student testing ham deb qabul qilinishi mumkin, ham smart testing deb ham qabul qilinishi mumkin. Sababi biz yaratayotgan tizim imkon qadar xalqaro nufuzli bilimni baholaydigan tadqiqotlarni barchasini jamlab oladigan aqlli bir platformani yaratish asosiy maqsadimiz edi va ikkinchi tarafdan u yaratilayotgan imkoniyatlar o'quvchi yoshlarga mo'ljallanganligi sababli biz loyihani mana shunday nomlanishiga harakat qilib niyat qildik. Uchinchi tarafi ham bor, S-testing deyishi mana shu xalqimiz o'rtasida ham o'yladikki, yodda qoladigan, yodda qolish, eslab qolishga oson bo'ladigan bir ibora sifatida ham qabul qilindi. O'ylaymizki, ertaga bu loyihamizni platformamiz ham maktab o'quvchilari, ota-onalari hamda o'qituvchilarimiz tomonidan ham yaxshi qabul qilinadi degan umidimiz bor.